Aminov Texnika Merkezi 5 sentyabr holatiga ko'ra akamiz ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib kelgan ekan. Shovatdan kelib, ushbu muroyidni sotib oldilar. Razimisiz aka? Ha, roziman. Baholari yaxshimi sizga? Baholari qulay ekan. Bizlarimiz shovatda qolamiz, birmuncha arzada ham. Bu yerda aksiyalar ham bor ekan. Başqalara tavsiye etəsmən? Başqalara nə məgə işlər gəldi tərcəmə. Yaxşı